Sizni ham telefoningizga kimdir крыса larcha tegib, ichida nimalar borligiga qiziqadimi? Hozir mana bitta zo'r funksiya bor. Instagramingizga kirmoqchi bo'lsa, o'sha крыса odam Instagram mana ishlamayapti deb ko'rsatadi. Keyin Telegramga kirsa, Telegram ham mana ishlamayapti deydi. Lekin sizda hammasi ishlaydi. Bu funksiyani yoqib qo'yganingizdan keyin sizda Telegram, Instagram, xullas shaxsiy ilovalaringizga begonalar kira olmaydi. Faqatgina o'zingiz kira olasiz. A o'zimiz qanaqa qilib ishlatamiz deysizlarmi? Shundoq Instagramga kirasizlar, mana bu OK ga bosib turasizlar, o'zinglar bu yoqqa bitta parol qo'yib qo'yasizlar, shu parolni tersanglar, o'zinglar bemalol ishlataverasizlar. Begona odam ishlata olmaydi. Bu narsa barcha smartfonlarda o'xshaydi, faqat iPhone'dan tashqari. Sizda qanaqa telefon? Hoziroq yozib qoldiring. Bu funksiya sizlarda ham ishlashi uchun birinchi navbatda videoni saqlab olinglar hamda Instagram profilim shapkasiga o'tib, bu yoqdan ilova X bot joyga bosasizlar. Xuddi shu joydan yuklashga bosamiz. Mana shu ссылка ga bosasizlar. Keyin bu yoqdan продолжить qilamiz. Maxsus botimiz sizlarda ochiladi. Botga start bosasizlar. Start bosgandan keyin eng oxirgi qatorga o'tasizlar. Bu yoqdan ilova blok joyiga bosib, bemalol mana shu funksiyani o'rnatib olsanglar bo'ladi. Agar qiynalsanglar, video qo'llanmani ham tashlab qo'yganman. Hoziroq siz ham telefoningizga mana shu funksiyani o'rnatib qo'ying hamda bu videoni barcha yaqin do'stlaringizga jo'natib, saqlab qo'yish yodingizdan chiqmasin. Foydali bo'lgan bo'lsa, yurakchani qizartirib qo'ying.